Qadim sharq ahlida bordir rivoyat. Emish, Amir Temur tushibdi Sheroz. Tig'iz bo'lsa hamki fursati g'oyat. Jahongir bul yurtda to'xtabdi biroz. Olib keling, deya qilibdi amr. Hamma har tarafga yelibdi shu on. Olib kelishibdi bir odam faqir, faqir bechorahol, ozg'in va nimjon. Amir g'azablanmak o'rniga shu payt uning lablaridan parvoz qilmish bayt. Agar on turki sheroziy ba dast orad dili maro, ba holi hindiyash baxsham Samarqandu Buxororo. Ushbu baytni bitgan senmi, ey banda? Senmi o'sha hofiz bulbuli go'yo? Ha, menmen, amirim, qismat ekan-da, oh, oh, go'zal turur sherozlik Ra'no. Shaharmas, jondan-da kechishga bormen. Bas ushbu kalimang yod ayla bebosh va bilkim bir ishga doim tayyormen. Afv etmam otsa kim vatanimg'a tosh. Buxoroi sharif sharafim, shonim, volidam dunyoga ko'z ochgan makon, Samarqand tomirda oqqan ol qonim, u bilan tirikmen, bilsin bu jahon. Buxoroi sharif belim quvvati, Samarqand chehramga ko'rk ila husn. O sening jur'ating, kimning jur'ati, bir go'zal holiga berding ikkisin? Amirim, debdi-da, to'nning ichidan yalang'och ko'ksini ko'rsatibdi u. Qo'limni shu qadar ochiqligidan aftoda ahvolga tushib qoldim-ku. Qahqaha solibdi Temurbek shu dam. Aylabdi g'azabu qahrin begona. Sarpolar beribdi, qilibdi karam. So'ng yana bo'libdi yo'lga ravona. Ey hofiz, ey tanti shoir zukkotap, qaramay sarf etgan boyligu zarni, kim seni aytilur bechorahol deb, bir holga bersang ikki shaharni. Mahbubang bo'lsa ham zolim shunchalar, qilgan himmatingga qoyil qolurman. Men yorga bergayman na uy, na shahar, men faqat qalbimni bera olurman, chunki qiziqtirmas uni simu zar, gavharu durlarga yo'q unda havas. Shahringga qo'y, dedi, kerakmas shahar, qalbingni ber menga, qalbing bo'lsa bas.